Hamma narsani imkoniyati bor ekan, lekin mana tepada turgan qancha mishi pullari, olislar, kimlardir nima qilgan ekan-da, talantaroj qilib, o'zlari o'zlashtirib, masalan, men o'ylashimcha shunday deb tushunyapman. Shunaqa, shunaqa. O'zlashtirganlar. Mana yo'lga qo'ysa unga ham foyda bo'lardi, sizga ham, xalqingizga, bolachaqangiz, nevaralaringizga. Mana bunda o'tgan katta foydalar bo'lardi. Gullab yashnagan bo'lardi, shuni yib qo'ymasdan yana chiqarsa bo'lardi. Mana ishga borib takim, shu urush vaqtida hozir yetib ko'plar bilardi takim. Shaxtada hamma yerdan olingan. Bitta mana orqadan olib kelgan. Mana ko'rasizlar qirg'oq. Ha, yo'q, shaxta. Ya'ni shuni orqalaridan ham mana ular bo'lgan, shaxtalar bo'lgan. Endi qo'llaringizdan kelsa bir yordam qilinglar deb bunda barimiz pensiyadamiz bizlar. Hammamiz. Yoshlar o'sha yoshlarni ish bilan ta'minlash, mana shu yerda mutaxassislarni jalb qilib, faoliyatni davom ettirish bo'yicha bironta bir talab yoki murojaat qilib chiqdilaringizmi yuqori rahbariyatlarga? Hozirgi kunda vazifamiz odamlarga, ommaga, anama e'tiboriga havola qilishda. Birov mutaxassis. Yo'q, buyurgan majlis o'tkazishga, o'qilish, bu qilishga hokimiyatdan u bu kishilar keladi. Keladi. Ularni oldiga ham shu masalalar qo'yilgan. Qo'yiladi. Ular ham bu tomondan ish olib boryapti. Biz bor-ku, biz qo'limizdan ish narsa kelmaydi, lekin biz kuchimiz shunday narsaki, bitta aqlli odamni, bir yaxshi ko'nglida toza bir boy badavlat odamni qo'liga tushishi mumkin bizni materialimiz. O'shanda u kelib turib, menga ham foyda bo'lar ekan, bularga ham foyda. Buni bilmasdan turib hech kim bir narsa qila olmaydi. Shuning uchun hamma bilish kerak bu narsalarni. Aytganlaringiz ham hozir to'g'ri, hamma narsani ochib. Moskovskiy obespecheniye desin. Gapirsalaringiz butun internet ko'radi, butun chetdagilar ham ko'radi bu narsani. Biladi, eshitadi. Boy joy, juda ham boy. Hamma narsa bor. Hamma narsa qilsa bo'ladi. Lekin qo'lda mablag' yo'q, qo'lkasida. Bir o'lka janga men aytgan gapda birinchi xotin qizlarga janga endi ish ochib beraman desa, mana kasanachilik ochib berish yengil. Ekonomika planlashtirish bo'limini bitirganman kooperativinda. Shundan boshqa ma'quli yo'q ayol kishilarga tikuvchilik, bir kasanachilik. Bu yengil ish, tayyor narsasini bir oyda kelib olib ketadi. Lekin mana shu sizni tog'laringiz davlat miqyosidagi konlar ekanda, mana hozir hamma madam bor, ozgina qo'lingiz qaltaligicha. Lekin vaqtincha shuni qilsa bo'ladi lekin. Mana kasanachilik, birorta katta fabrikadan olib kelib, managa topshirib ketsa, bir oyda yig'ishtirib olib ketadi. Familiyasini yozib, ana shuni to'rt beshta daromad bo'ladi.